Dasturimiz davom etadi. Andijon viloyatining Xo'jaobod tumanidagi Imom ota mahallasining o'zgacha tabiati bor. Ana shu manzara har yili minglab mahalliy xorijiy sayyohlarni o'ziga maftun etadi. Bu esa uning yurtimizdagi 20 dan ziyod hududlar qatori turizm qishlog'i maqomini olishiga asos bo'ldi. Yangi nom, yangi maqom berilishi Imom otada katta bayramga aylanib ketdi. Uning ochilish marosimida keng jamoatchilik vakillari sayyohlarga xizmat ko'rsatuvchi yengil mashinalarda yangi tashkil etilgan mehmon uylari bilan tanishdilar. Eng zamonaviy rusumdagi mana bu mehmon uyining barpo etilishi uchun tadbirkor 700 million so'mdan ziyod mablag' sarfladi. Hududda bu kabi oilaviy mehmon uylari 40 dan ortiq. Andijonlik ustalar tomonidan ishlab chiqarilayotgan bir-birini takrorlamas milliy hunarmandchilik mahsulotlari ham viloyatga sayyohlar oqimini oshirishda muhim ahamiyatga ega. Xizmat sifatini oshirish, sayyohlarni maftun etuvchi milliy hunarmandchilik mahsulotlarini yangicha dizaynlar bilan boyitish bo'yicha takliflar o'rtaga tashlandi. Atrofi qoyalar bilan o'ralgan bu qishloqda mehmonlar uchun otda velosipedda sayr qilish, tog' qo'ynidagi zilol buloq suvlarini hovushlariga to'ldirib ichishlari uchun qo'shimcha xizmatlar tashkil etilgan. 48 metr balandlikda 350 metr masofali samo yo'lini bosib o'tuvchi osma ko'prik ham o'ziga xos. 6-7 yil burun kelgan edim, hozir ancha o'zgarishlar bo'libdi. Bunaqangi biz kelganda yo'q edi. Meni hayron qoldirgani mana shu osma ko'prigi, uni yonidagi halinchalagi meni hayron qoldirdi. Maza qildik chiqib, yuragingizga adrenalin bo'lar ekan. Imom ota o'zining tabiiyligi, O'zbekiston qishloqlariga xos an'anaviy qiyofasi saqlab qolinganligi, bitta ziyoratgoh va tabiiy g'orlari bilan sayyohlar e'tiborini tortadi. Uning bor tarovatidan bahra olish uchun bir kun yetmaydi. Yangi mehmon uylari qurilib, yangi xizmat turlari yo'lga qo'yilgan bu yildan boshlab endi sayyohlarga bir kun emas, bir hafta ham kamlik qilgandek tuyulishi mumkin.